ustoz men uyda ovqatni ko'pincha o'zim qilaman ba'zan qaynonam o'zim qovuraman o'zim qilaman deb qoladi qozonga yog' quyishdan boshlab qovurguncha o'tganlarning ruhlariga atayman deb turadi bunday holatga chida olmay chiqib ketaman gapira olmayman. bu ishlari no noto'g'ri no no ekanligini farzandlari aytishadi lekin hech ham qabul qilmay o'z bilganlaridan qolmaydilar ustoz men shunda nima qilishim kerak o'sha ovqatdan yeyishim halol bo'ladimi bismillah alhamdulillah vasalat vassalam al rasulullohi aad bu narsa o'zi uh, ya'ni odamlar tushunib tushunmay qiladigan bidat xurofotlardan hisoblanadi bunday paytda siz tushuntirish bilan nima uh, qilasiz bu sizni qiladigan ishingiz chiroyli ma'ruza bilan chiroyli bir uh, gaplar bilan tushuntirishingiz kerak inshaalloh vaqtlar o'tishi bilan uh, har xil tushuntirishlar bilan olloh izn bersa qalblar ochilib yaxshilik bo'ladi ko'pincha inson nima qiladi nima uchun qiladi bu ishni işte. savob bo'lsin deb qiladi bilmasdan qiladi demak o'shani teskari tomonini yana qilish kerakki o'sha ilm hosil bo'lishi uchun tushuntirish kerak bo'ladi agar sizni gapingizni olmasa gapini oladigan boshqa bir kishilar orqali qandaydir gapni yetkazib tushuntirish kerak bo'ladi ovqatdan yeyish masalasida yeyishda muammo yo'q chunki bu ovqat harom bo'lmaydi bu bilan allohdan boshqaga atalgan narsa deganda u masalan jonliq suv esa boshqani nomini aytib ana u harom bo'ladi bu narsani yeyish <muchas> najosat hukmida maytani najosatni yegan bo'ladi ammo buni ruhlarga atadim degani shu narsani xuddiki o'sha ruhlarga atab qilyapti deganday bir qanaqadir o'zi noto'g'ri narsa bu lekin o'sha <muchas> mayta hisobidagi bir haligi <muchas> harom bo'ladigan darajada deb bilmaymiz bu narsani allohu alam bu xuddiki haligi savobini o'shalarga bag'ishladim deganga o'xshab ketadi bir qarashda masalan qur'on o'qib ruhlarga atab yoki solih amallarni qilib o'sha ruhlariga deydi duo qiladi e, masalan ovqat yeb bo'lgandan keyin shu hosil bo'lgan yegan ichganimizdan hosil bo'lgan savoblarni shu xonadondan o'tganlarni ruh ajdodlariga bag'ishladik deb duo qiladiyu odamlar o'shanga o'xshagan bir ma'no bo'lib ko'rinyapti bu shunday bo'lgandan keyin u narsani o'sha ovqat harom bo'ldi yeb bo'lmaydi deyilmaydi faqatgina bu narsa chiroyli gap bilan ma'ruza bilan tushuntirish bilan bo'ladigan narsalar vallohu alam